Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana bugun best ga tablo qilib berganmiz. Ikkiga mana mes deflektor G class qo'yib berdim. Bez zazorni qilib, akkuratni qilib qo'yib berdim. Ikkiga xrom fikulchatorli. Ikkiga pechka bo'lgan xrom, ikkiga bu yerda mana tapetkaga qo'yganmiz. Mana bu yerda. Kimga shunaqa deflektorlar tablolar qilish kerak bo'lsa qilib beramiz. Telefon qilsanglar, chiroyli qilib, akkuratni qilib. Kanalimizda qolinglar, xudo xolisa yengilliklarni bu yog'iga joylayveramiz videolarni. Rahmat.